15 noyabr kuni 76 yoshli Rustam Inoyatov hukumatdagi lavozimidan bo'shatildi. Sobiq Milliy xavfsizlik xizmati, hozirgi davlat xavfsizlik xizmati raisi bo'lgan Inoyatov Prezidentning huquqni muhofaza qiluvchi va nazorat organlari faoliyatini muvofiqlashtirish masalalari bo'yicha maslahatchisi lavozimini egallab kelayotgan edi. Endilikda uning o'rniga Baxtiyor Islomov tayinlandi. Prezident matbuot xizmati tarqatgan xabarda Inoyatovning nimaga ishdan olingani aytilmagan. Inoyatov bu lavozimga Milliy xavfsizlik xizmati raisligidan bo'shatilganidan bir necha oy o'tib, 2018-yilning avgustida tayinlangan edi. SSR davrida sobiq KGB zobiti bo'lgan Inoyatov O'zbekistondagi eng qudratli bu maxfiy idoraga mustaqillikdan so'ng 1995-yildan to 2018-yilga qadar qariyb 23 yil raislik qilgan edi. Inoyatov ishlagan avval nomi NKVD, keyin KGB, MXH, 2018-yilga kelib DXX Davlat xavfsizlik xizmati deya o'zgartirilgan idora rahbarlari davrlar o'tishi bilan tez-tez almashganiga qaramay, bu idoraning mohiyati bugungacha o'zgarmagan. Hanuzgacha bu idora maxfiy va qudratli tuzilma hisoblanadi. Lekin ayni paytda Inoyatov Sovet razvedkachisining vatanparvar, halol va pok inson bo'lish haqidagi o'zbeklarning sodda tasavvurlarini mutlaqo o'zgartirgan shaxs hamdir. Inoyatovning Milliy xavfsizlik xizmatidan iste'fosi ortidan Mirziyoyev ta'biri bilan tizilmaning g'udaygan poraxo'r chekistlari birin-ketin ketarkan, O'zbekistonning so'nggi tarixida bu idora korrupsiyaga va begunoh insonlar qoniga eng chuqur botgan tizilma ekani yaqqol ko'rindi. Lekin O'zbekistondagi kadrlar almashinuvi Inoyatov taqdiriga deyarli ta'sir ko'rsatmadi. U yuqorida aytganimizdek, prezidentning huquq va nazorat bo'yicha maslahatchisi lavozimida faoliyatini davom ettirdi. Rustam Inoyatov 1944-yilning 22-iyunida Surxondaryoda tug'ilgan. Otasi Rasul Inoyatov KGB polkovnigi bo'lgan. Afg'oniston nisbatan tinch, iqtisodi ancha barqaror va Taliban singari diniy guruhlar tomonidan hali ishg'ol qilinmagan 1976-yildan to 1981-yilga qadar KGB kontrrazvedkachisi bo'lgan Inoyatov diplomatik niqob ostida Afg'oniston elchixonasida ishlagan. E'tibor bering, 80-yillar boshida Afg'oniston rahbari Aminning ag'darilishi va 1982-yilning noyabriga kelib Sovet qo'shinlarining kiritilishi mamlakat siyosati va iqtisodini halokat yoqasiga boshlagan edi. Bu talotoplardagi Inoyatovning qanday ishtiroki borligi haqida boshqa hech narsa bilmaymiz. Ammo ochiq manbalarda yozilishicha 1981-yilga kelib Inoyatov KGB zobiti bo'laroq O'zbekistonga qaytadi. Mustaqillikdan keyin 1995-yilning 27-iyunida Milliy xavfsizlik xizmati raisligiga tayinlanadi. Bundan ilgari 1991-yilning 2-noyabrida Vazirlar Mahkamasining 278-qarori bilan O'zbekiston SSR Davlat xavfsizlik qo'mitasi KGB O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati MXHga aylantirilgan edi. Vazirlar Mahkamasining raisi Islom Karimov imzolagan qarorda O'zbekiston Respublikasi Milliy xavfsizlik xizmati O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 1991 yil 25-avgustdagi va 26-oktyabrdagi farmonlari asosida tashkil etilgani aytilgan. Qizig'i shundaki, mazkur qudratli idorani bir qo'lga topshirilishini anglatuvchi nizom haqidagi farmonni ham, nizomni tasdiqlovchi bosh vazir qarorini ham bitta odam, Islom Karimov imzolagan edi. Milliy xavfsizlik xizmatining o'sha kuni tasdiqlangan nizomida O'zbekistonning bu eng qudratli nazorat idorasi O'zbekiston Respublikasi prezidentiga bo'ysunishi ta'kidlangan. Shuningdek, o'sha yili taqdirning taqozosi bilan prezident Islom Karimov bir vaqtning o'zida bosh vazir ham edi, bir vaqtning o'zida ikkita alohida hokimiyat organi ustidan hukmronlik tizginini qo'lga kiritgan Karimov arqonni uzunroq tashlash va chuqurroq ildiz otishni ko'zlagan edi. Inoyatov
Ayni Karimov qo'lostagi Milliy xavfsizlik xizmatiga raislik qilgan davrda O'zbekistondagi demokratik muxolifat yo'q qilindi. Ayniqsa 1992-yilgi talabalar namoyishining bostirilishi va 1999-yilgi Toshkent portlashlari ortidan muxolifat vakillariga ta'qiblar boshlandi. Minglab diniy va dunyoviy muxolifat vakillari qamoqlarga tashlandi. Bu ta'qiblar 2005-yilning may oyida Andijonda ro'y bergan qo'zg'olonning qonli bostirilishi ortidan yanada kuchaydi. Ayni qirg'in bo'yicha o'zbek generali MX raisi Inoyatov nomi Yevropa ittifoqi qora ro'yxatiga kiritildi. Norasmiy manbalarga ko'ra, Andijonda 2005-yilning 13-mayida namoyishga chiqqan mingdan ziyod odam BTRdan otilgan o'qlar yomg'iri ostida halok bo'lishgan. O'zbekiston Yevropa Kengashi sanksiyalari ostida qolgan. Inoyatov Yevropa hududida istalmagan shaxslardan biriga aylangan. Ayni qora ro'yxatga o'sha paytdagi ichki ishlar vaziri Zokir Alimatov, mudofa vaziri Qodir Qulomov, Milliy xavfsizlik xizmati raisi Rustam Inoyatov kabi 8 nafar o'zbek rasmiylari kiritilgan edi. Ammo xalqaro jurnalistlar tomonidan keyingi ochilgan ayrim faktlar bu istalmagan shaxsning Yevropada ham, dunyoning boshqa hududlarida ham qo'li uzun bo'lganini ko'rsatadi. Ular Inoyatovni yirik miqdorda korrupsiyada ham ayblab chiqishdi. Ochiq manba tadqiqotlari Open Source Investigations jurnalistlari 2018-yili Inoyatov biznes saltanatining Avstriya, Rossiya va Birlashgan Arab Amirliklari bo'ylab yoyilgani haqida tadqiqotlar seriyasini taqdim qilishgan edi. 2018-yilning fevralida Eltus ochiq manba tadqiqotlari jurnalistlaridan iqtibos keltirib, Inoyatovlar oilasining Dubaydagi qurilishlarga 12 million dollar sarflagani haqida xabar bergan edi. Ayni jurnalistlar surishtiruviga ko'ra, Inoyatovlarga tegishli Venadagi 2,5 million yevro turadigan Benef Handels qasri bor yo'qi bunga ular keltirgan oddiy bitta misoldir. Jumladan ochiq manba tadqiqotlari jurnalistlariga ko'ra, Rustam Inoyatov oilasi Rossiyaning Tula viloyatida 80 million dollarlik parranda yetishtiruvchi sanoatga egalik qiladi. Ular shuningdek o'sha hududdagi bir qator yirik loyihalar, jumladan 20 millionlik omiqda yem kombinatiga ham sarmoya yotqizishgan. Volova Tula viloyatining Moskvadan taxminan 270 km janubda joylashgan munitsipal hududi. U yerda parranda yetishtiruvchi Volovskiy broyler zavodi ham joylashgan. Korxona rasman ishga tushirilgan 2016-yilning oktyabrida Tula viloyati gubernatori ko'plab oliy mansabli amaldorlar ishtirokida faxriy sarmoyadorlarga minnatdorlik bildirdi. Gubernator Volovskiy broyler loyihasi aslida Rossiyaga kiritilgan o'zbek kapitali ekanini ta'kidladi. Lekin u faxriy sarmoyadorlar Inoyatovlar oilasi va uning sheriklari ekanini esga olmadi. O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmatining sobiq raisi Rustam Inoyatovning o'g'li Sharif Inoyatov otasi iqtidorligidayoq chet davlatlarga ko'p millionli sarmoyalar kiritgan edi. Jumladan Rossiyaning Tula viloyatiga. Volovskiy broylerning 99.9% ulushi Kiprning Limassol shahrida joylashgan Rivers Limited shirkatiga tegishli. Rivers Limited egalari esa Sharif Inoyatov hamda uning sheriklari Baxtiyor Fozilov va Ravshan Ubaydullayevlardir. Rivers Limited o'z navbatida Kiprdagi 4 ta offshore kompaniya: Drowngate Investments, Epamina Holdings, Drupola Holdings, Drokel Investmentslarga bo'lingan. Ular ham uchala O'zbekiston fuqarosi nazoratida. Inoyatovlar oilasi va ularning hamkorlari Volovskiy broylerga 80 million dollar atrofida sarmoya yotqizishgan. Majmua yiliga 60 ming tonna tayyor mahsulot beradi. Bu Rossiyaning Tula viloyatidagi eng yirik parrandachilik majmuasidir. Mahsulotlar Svaya savdo markazi ostida sotiladi. Volovskiy broyler Tula va Moskvada o'zining shaxsiy Svaya savdo tarmoqlari va zavodlariga ega.
firma Volvo, Tula va Moskvada ofislarga ega. Baranda go'shti ishlab chiqaruvchi zavod Sharif Inoyatovning Tuladagi yagona investitsiyasi emas. Sharif Inoyatov, Baxtiyor Fozilov va Ravshan Ubaydullayevlar viloyatdagi yana bir qancha loyihani nazorat qilishadi. Jumladan Reverse Limited Volvodagi Avtodorstroy qurilish korxonasining 51% ulushini, shuningdek Argopanel System savdo ishlab chiqarish kompaniyasini nazorat qiladi. Inoyatov, Fozilov va Ubaydullayevlar Volvo kombikorm zavodi, Axus Group va Volovskiy mez o'simlik moyi ishlab chiqaruvchi zavodlarga ham egalik qilishadi. Inoyatovlar Rossiyadagi o'z bizneslariga katta mablag'lar sarflashda davom etishmoqda. 2016-yilning iyunida Tula viloyatidagi Volovskiy kombikorm zavodi vakili hisoblangan Ravshan Ubaydullayev Omixda yem ishlab chiqaruvchi zavod qurish haqida bitim imzolagan edi. Inoyatov va uning sheriklari bu loyihaga 19 million dollar sarflashgan. Rustam Inoyatov ortiq O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati raisi hisoblanmaydi. Biroq uning keng miqyosdagi ittifoqchilari tarmog'i va so'nggi 23 yil davomida qurgan biznes imperiyasi deyarli tegilmasdan turibdi deya yozgan edi Open Source Investigations jurnalistlari 2018-yilning fevralida. Ayni paytda Eltus O'zbekistondagi bu siyosiy jarayonlarning borishini kuzatmoqda. Videolarimizga va ular ostiga qo'yilayotgan izohlarga munosabat bildiring, bahs va munozaralarda ishtirok eting.